Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi ish kunimizda qisqacha video obzor. Xo'p, quyidagi ko'rinishdagi kotelimizni yasab tugatdik. Ayni damda to'rt xil shu ko'rinishdagi kotel yasalgan. Ulardan eng ommabopi bu, ya'ni eng hadavoyi 100 kvadrat metrga joyga mo'ljallangan quyidagi ko'rinishdagi kotelimiz. Demak, e'tiboringizga taqdim etilmoqda. Kotelimiz aylana shaklda, yumaloq shaklda yasaldi. Ya'ni tashqi diametri aylana diametri 300 mm, ichki aylana diametri 250 mm tashkil etadi. Santimetrda aytayotgan bo'lsak, 30 santimetrga 25 santimetr diagonal o'lchamiga ega. Dimoxodga murisiga 89 diametrdagi truba qo'ydik. Bu esa tashqi shoflarni tekshirish uchun podacha 32 mm diametrdagi podacha qo'ydik. Aytib o'tish kerak, ayni ko'rinishdagi kotelimiz yopiq asosan yopiq tizimda ishlaydigan sistema uchun maxsus yasab berildi, ya'ni santexnik ustalarimiz tarafidan tushayotgan buyurtma asosida yasab berilmoqda. Bu bir qatorda ham yopiq tizimda ham ochiq tizimda ham bemalol ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Xo'p, bosimga chidamli bo'lishligi uchun mana ko'rib turibsiz, pastki va yuqoridagi halqalarimiz, ya'ni qopqoqlarimiz biroz chiqib turibdi. Atayin 1 santimetr bu tarafdan 1 santimetr, har tarafdan 1 santimetr kenglikda chiqib turishligi uchun maxsus shu o'lchamda kesildik. Shoflarimiz yotiq holatda, ya'ni mana shu ayni ko'rinishda mustahkam svarka bo'lishligi uchun mana ko'rib turibsiz, hamma tarafdan chiqish bor. Mustahkam svarka bo'lishligi uchun, aynan bosimga chidamli bo'lishligi uchun quyidagi ko'rinishdagi qaror qabul qilindi. Xo'p, kotelimizning umumiy ko'rinishi mana shu ko'rinishda. Og'iz qismiga ham kiyiladigan qilib qopqoq yasab oldik, ya'ni hammasi lazer yordamida kesib olingan. Siz aylana shaklga keltirish ham temirni demak valsovkada keltirildi. Ishlatilgan mahsulotlarimiz 2-8 mm qalinlikdagi listdan yasaldi. Bozorlarda 3 mm deb sotiladi, plus minus deb, plus ovoy minus ovoy deb. Ayni o'zini o'lchami 2-8 mm ega. Ichida 18-ta rossiyskiy beshovni trubalar qo'yildi. Ayni ko'rinishdagi kotellarimizni ochiq tizimda 150 mm kvadrat joygacha bo'lgan hududni isitish maqsadida ham bera olamiz. Yopiq tizimda asosan topli pol bo'lishlik hisobga olinganligi uchun pasaytirib aytamiz, ya'ni 100 metr kvadrat joyga yetadigan o'lchamda tavsiya qilamiz. Xo'p, mana turbalarimiz ayni ko'rinishda terilgan, aytib o'tdim 18 ta teplobelkdan iborat. Mana pastki qismi, buni ko'rib turibsiz, ayni ko'rinishda shaxmat shaklida teplobelklar terib olingan. Xo'p, o'lchamlari bilan tanishtirib o'tamiz. Ana o'lchamlari bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz. Hop. Balandligi 40 sm, oyoqlari balandligi bilan demak 45 sm tashkil etmoqda. Morimiz o'lchami 89 diametrdagi truba. Demak 4 sm balandlikda turibdi og'iz qismi. Mana garelkamizni joylashayotgan joyi mana oxirgi qismiga borib tegib turibdi, 28 santimetrni tashkil qilmoqda. Og'iz kengligi 20 santimetr o'lchamda ochib olingan. Balandligi xo'p taxminan 12 santimetr balandlikka ega. Quyidagi ko'rinishdagi kotellarimiz, eslatib o'taman, yopiq tizimga juda mos tushadi, ya'ni yorilib ketish, shishib ketish holatlarini oldini olgan holatda quyidagi ko'rinishdagi yumaloq formadagi kotellarimizni tavsiya qilamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, aylanma harakatda ko'rsataylik. Demak, mana bitta shov tushgan orqasiga, xuddi shu holat ichidagi demak korpusga ham bitta shov orqali, bitta chok orqali yasab olingan. Mana shunday ko'rinishda kotelimiz yasab olindi. Mana shovlarimiz pastki qismi, kotel 3 ta oyoq qo'yildi. Ayni ko'rinishda kotelimiz yasab tugatildi. Demak, yopiq tizimda ishlaydigan kotellar toifasiga kiradi bu kotelimiz. Yopiq tizim asosida отопление sistemasini yasab olmoqchi bo'lgan buyurtmachilarimiz, ustalarimizga quyidagi ko'rinishdagi kotellarimizni tavsiya qilib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.
Thank you.